Assalamu alaykum, hurmatli kanalımız a'zolari. Bugun biz Gulkaramning salat tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi Gulkaram, pomidor, bodring, sabzi, rediska va ko'katlar. Menda ko'katlar ko'proq yuvib qo'ydim. Hammasini solmayman. Keyin achchiq murch, zaytun yog'i. Har doim hamma salatlarimda zaytun yog'i ishlataman va salat yog'idan ishlataman. Birinchi ishimiz tuzli suvda gulkaramlarimizni qaynatib olamiz. Bu salatni biz oilamiz bilan sevib iste'mol qilamiz. Ichak faoliyatlari uchun yaxshi, vitaminlarga boy. Eng qulay joyi uyimizda bor mahsulotlardan tayyorlasak ham bo'ladi. Asosiysi gulkaram. Har doim ko'katlarni yuvishdan mush tuz ishlataman. 2-3 daqiqa shu tuzli suvda ushlab tursak, har xil mikrob bakteriyalari o'ladi. Hamma salatlarni chiroyli deb to'g'rab oldik. Endi xudo xolosa gulkaramimiz ham tayyor. Suzib olamiz. Bitta sovutishga qo'yib sovutib olgandan keyin hammasini bir salib aralashtiramiz. Mana gulkaramlarimiz ham sovdi. Gulkaramlarimizni o'rtacha kattalikda kesib-kesib chiqamiz. Orqa tomonlarini olib tashlaymiz. Qo'limiz bilan olib kessak nima bo'ladi? Chiroyli bo'lib chiqadi. Mana. Balki ko'pchilik shevamdan xorazmlik ekanligimni bilibdi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sevindim. Kommentariyada yozib qoldirishibdi. Xorazmdanmisizda? Katta rahmat. E'tiborlaringiz uchun sevindim. Kundan-kun obunachilarimiz soni ko'payib bormoqda. Hammangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kanalimni kuzatishda davom eting. Endi bundan bu yog'iga izlanishdamiz, xudo xolasa inshaalloh. Barchamizni Allohim ishlarimizni xayrli, barakali qilsin. Eng insonlarga manfaatli qilsin. Chiroyli bo'lib chiqadi.
Mana gülkaramızni ham chiroyli qilib tayyorlab oldik. Endi tabga ko'ra ozgina qora murch sepamiz. Mana zaytun yog'i bir qoshiq solsak yetarli. Endi ozgina salat yog'i solamiz. Mana kızlar, salatamız tayyor bo'ldi. Hamma masalliqlar chiroyli qilib, bir xil tekisda to'g'raldi. E'tibor bergan bo'lsangizlar, hammasi oddiy masalliqlar, hammamiz uyimizda topiladigan masalliqlardan chiroyli salat bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz bundan xursandmiz. Hammangizni oilangizga tinchlik, xotirjamlik.